Oddiy misol qilayotgan bo'lsak, mana men Avstraliyada bo'ldim. Juda ham rivojlangan joy ekan. Endi bilmayman Avstraliya haqida tasavvuringlar qanaqa. Amerikadan hech qanaqa farqi yo'q deb tushundim men borganimda. Asosiy masala nimada? Avstraliyada yangi qonun kiritilgan, social mediaga 16 yoshgacha bo'lmagan bolalarni dopuskat qilmaslik. Ya'ni ular hozir cheklovlar qo'yib tashab, o'sha cheatingni oldini olishyapti. Ya'ni barcha bolalar kirishga harakat qiladi, bilasizlar, o'shani ham oldini olishyapti, ota-onalar bilan birga ishlashyapti va umumiy hamma Avstraliyada mana shu qonunni qo'llab-quvvatlashyapti-da. Buni o'ziga yarasha sabablari bor. Yana bir marta, bolangiz haqida, ayolingiz haqida erkak kishi bo'lsangiz, misol uchun kimdir hozir diniy tomondan gapiryapti deb o'ylash mumkin. Yo'q, aslo bu oddiy logika va oddiy mantiq nuqtai nazaridan men bu narsaga qarayman. Bu kerak emas, ortiqcha kimdir bilish kerak bo'lmagan narsa. Va siz uchun bu yaxshilikka olib kelmaydi. Oddiy misol keltirib beraman. Deylik, men kimdir bilan karta o'ynayapman, poker o'ynayapman. Mani qo'limdagi karta qanaqaligini kimdir bilishi menga hech qachon plyus ko'rmaydi. Hech qachon. Buni hech qanaqa foydali tomoni yo'q. Zararli tomoni bo'lishi mumkin yoki bo'lishi mumkin emas, lekin foydali tomoni bo'lmasligi aniq-da. Gar shunaqa ekan, undan ko'ra oilangiz haqida hech kim bilmagani yaxshi. Ayniqsa mediada bo'lsangiz, ha deb bolalarini olib chiqib olib, o'tga bordik, bu o'tga bordik, kerak emas.